Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga yuzdagi ajinlarga qarshi uy sharoitida tayyorlanadigan niqoblarning eng samaralilari haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, yuzdagi ajinlarga qarshi niqoblar bu nafaqat ajinlarning dastlabki belgilari paydo bo'lsa, balki boshlang'ich yordam beradigan tez yordam, ya'ni yuzaga kelib bo'lgan, ya'ni yoshga bog'liq teri muammolarini bartaraf etadigan samarali vositadir. Demak, ushbu videoda siz uy sharoitida ajinlarga qarshi niqoblarning qay bir eng samarali ta'sir ko'rsatishi haqida bilib olasiz. Demak, amaliyot shuni ko'rsatdiki, yuz terisidagi ajinlarni yo'qotish uchun uyda tayyorlangan niqoblar samara bobida fabrikada ishlab chiqarilgan maxsus kremlardan o'zib ketdi. Shuning uchun u kremlar uchun ortiqcha pul sarflashning nima keragi bor? Demak, yuzga ajin tushishining asosiy sabablaridan biri bu terining quruqlashishi natijasida elastikligi va tonusining yo'qolishidir. Shuning uchun niqoblar birinchi navbatda tarkibida oziqlantiruvchi va namlovchi moddalarni saqlash kerak. Bunday tarkibli mahsulotlarga tuxum sarig'i, o'simlik va kosmetik moylar, meva va rezavorlardan tayyorlangan pyure va boshqalar kiradi. Ikkinchidan, niqoblar yuz terisiga taranglashtiruvchi ta'sir ko'rsatishi kerak. Buning sababi shundan iboratki, yuzdagi elastik tonlarning yo'qolishi natijasida yuzda mayda ajinlar va teri muammolari namoyon bo'la boshlaydi. Ikkinchi holatda asal, gil, jelatin, ya'ni faol kollagenning tabiiy manbalari kabilar yaxshi yordamchilar bo'ladi. Demak, savol: qanday qilib uy sharoitida yuz terisidagi ajinlarga qarshi niqob tayyorlash kerak? Birinchi, ajinlarga qarshi niqoblar foydalanish uchun oldindan tayyorlanib olib qo'yilmaydi. Chunki ulardagi faol moddalar tezda o'z xususiyatlarini yo'qotadi. Ikkinchi, foydali moddalar teriga yaxshiroq kirishi uchun teriga niqob qo'yishdan oldin uni yaxshilab yuvish kerak. Uchinchi, ajinlarga qarshi niqoblar yuzda oddiy niqoblardan ko'ra bir oz ko'proq vaqt ushlab turiladi, ya'ni 30 daqiqa. So'ng sovuq suv bilan yuvib tashlanadi. To'rtinchi, uyda tayyorlanadigan ajinlarga qarshi niqoblar samarali ta'sir qilishi uchun foydali moddalar teriga yaxshilab surilishiga imkon berish kerak. Shuning uchun bunday niqoblarni kechqurun yotishdan oldin qo'llash maqsadga muvofiq hisoblanadi. 5. Ajinlarga qarshi niqobni tez-tez qo'llash mumkin emas. Aks holda yuz terisida normal modda almashinuvi jarayonlari sekinlashishi mumkin. Eng maqbul davriylik haftasiga 2 marta qo'llash tavsiya qilinadi. 6. Har safar ajinlarga qarshi niqoblarning bir turdagisini qo'llash kerak emas. Ular har 2 haftada bir marta boshqasiga o'zgartirilishi kerak. Endi uy sharoitida ajinlarga qarshi tayyorlanadigan niqoblarning retseptlari haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, birinchi, yuzdagi ajinlardan xalos qiluvchi bodringli niqob. Demak, ushbu niqobni tayyorlash uchun o'rtacha kattalikdagi bodringni yarmini qirg'ichdan o'tkazib, bir osh qoshiq bodom moyi, boshqa moylarni ham qo'shsa bo'ladi, ammo bodom moyi eng samarali hisoblanadi. Va bitta tuxum sarig'i qo'shasiz. Barchasini yaxshilab aralashtirib va yuz, bo'yin, terisiga qo'llang. Taxminan 40 daqiqa qoldiring. Keyin iliq suv bilan yuvib tashlang va ortidan sovuq suv bilan chang va namlovchi vositani qo'llang. Endi ikkinchi, asal mumidan tayyorlanadigan ajinlarga qarshi niqob. Demak, ushbu mo'jizaviy niqobni tayyorlash uchun sizga kerak bo'ladi asal mumi, 1 choy qoshiq asal va bitta o'rtacha kattalikdagi piyoz. Demak, niqob uchun 1 osh qoshiq mumni eritib, bir oz sovutishingiz kerak. Konsistensiyasi plastilin degani bo'lishi talab etiladi. Demak, mum sovugancha siz piyozni qirg'ichdan o'tkazib, 2 qoshiq sharbatini chiqarib olishingiz kerak, ya'ni piyoz suvini. Demak, barcha tarkibiy qismlar, ya'ni mum, piyoz suvi va asal yaxshilab aralashtiriladi va 10 daqiqa yuzga qo'llanadi. Ushbu niqob nam salfetkalar yordamida olib tashlanishi kerak. Demak, uchinchi, ajinlarga qarshi jelatinli niqob. Demak, jelatin haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, jelatin bu faol kollagenni o'z ichiga olgan mahsulot bo'lib, samaradorlik bobida jelatinli niqob qimmat kosmetik vositalar bilan bir qatorda turadi. Demak, jelatinni chuqur va sezilarli ajinlarga qarshi kurashuvchi birinchi darajali vosita deb atasa ham bo'ladi. Demak, jelatinni turlicha usullar bilan qo'llash mumkin. Buning uchun bir qoshiq jelatinga yarim stakan suv soling va jelatinni suv bilan shimdirib olishini kuting. Demak, bu
10 daqiqadan 1 soatgacha bo'lgan, ya'ni vaqtni talab qiladi. Barchasi jelatinni turiga bog'liq. Demak, shundan so'ng jelatin to'liq erish uchun uni suv hammomiga yoki mikroto'lqinli pechga joylashtiring. Erigach qulay haroratgacha soviting. Demak, tayyor bo'lgan jelatinni sut, limon sharbati, faollashtirilgan ko'mir, endi bizning xalqimizda aktivlangan, ya'ni ko'mir deyishadi, yoki bodring sharbati kabilar bilan aralashtirib, ajin tushgan sohalarga qo'llang. Demak do'stlar, ajinlarga qarshi uy sharoitida tayyorlanadigan niqoblarning eng samaralilari haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'lig'ini asrang. Salomat bo'ling.